Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Siz azizlerine, barçalarınızına, özleriniz için xadim bo'lgan, sevimli manba bo'lgan İslam uz portalining 10 yillik bayramı bilan tabrik etishga ruxsat bergaysizlar. Albatta 10 yillik muddat katta muddat. Bu muddatda ixlos bilan xalqqa, mu'min musulmonlarga xizmat qilib bir darajaga erishish shukr qiladigan va bir-birini tabriklab quvonadigan bir hodisa desak xato qilmagan bo'lamiz. Islom uz portali 10 yoshga to'lishi hammamizni o'sha o'tgan 10 yillik tarixga qayta bir nazar tashlash, o'sha 10 yilda o'tgan hodisalardan ibrat olish, nuqsonlarni to'ldirish, xatolarni to'g'rilash, yaxshiliklarni yana ham yaxshilash ma'nosida tafakkur qilish, o'zaro fikr almashish munosabati hisoblanadi. Shuning uchun bu 10 yillik bayramni o'tkazish bo'yicha tashkil qilingan hay'at kamina xodimingizdan ba'zi bir mulohazalarni sizlarga taqdim qilishni iltimos qilgan edi. Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holda ana shu mas'uliyatli vazifani bajarishni o'zimga sharaf deb bilaman. Bundan oldin, ya'ni 10 yil oldingi fursatda hali internet uncha tarqalmagan edi. Albatta, musulmon olamida, bizning diyorlarda diniy ma'nodagi internetlar uncha tarqalmagan edi. Arab diyorlarida ham, boshqa musulmon o'lkalarida ham bu narsa diniy doiralarga endi-endi bir kirib kelayotgan bir payti edi. Ana o'sha internet faoliyatlaridan xabardor bo'lib, uning ma'nosini tushunib yetgandan keyin manda ham bir internet otsak qanday bo'lar ekan degan fikr paydo bo'lgan edi. Buni ba'zi bir kishilardan, biladiganlardan so'rab surishtirib, uni texnik talablari nimadan iborat, uni yuritish shartlari nimadan iborat, ro'yxatdan o'tkazish qanday bo'ladi kabi narsalarni surishtirib yurganimda Ismoiljon Abu Muslim bilan gaplashib, mana shu internet ochish yaxshi ish ekanligini tushuntirishga harakat qildi. Keyin Abu Muslimni o'zi ham keldi. U yerda ko'pgina savol-javoblarni qildik. Oxiri maslahatlashib, tavakkal qilib bir sayt ochishni qarorini qildik-da. Unga maslahatlashib Islom uz, ya'ni O'zbekistondagi Islom mu'min musulmonlarni holati, ularga kerak bo'lgan ma'lumotlarni taqdim qilish xizmati niyati bilan mana shu ismni tanladik. Keyin Abu Muslim bilan Ismoiljon harakat qilishib buni demak rasmiy ro'yxatdan o'tkazishdi. Abu Muslim o'zi saytni jihozladi, tayyorladi, bezaklarini qildi. Mani kitoblarimdan, maqolalarimdan olib, tartibga solib, bo'limlarini ochib, bu ishni boshladik. Biz buni qilib, odamlarning ichida gap tarqagandan keyin, mani tanishlarimdan ba'zilari aytdiki, rasmiy idoralar ham sal bu narsadan xabardor bo'lgandan keyin bizni ochganimizga havasi kepti-da. Misol uchun o'sha vaqtdagi diniy komitani raisi tanishlardan so'rab, haqiqatdan ochildimi? Islom uz nomi bilan ochildimi? Biz ham ochmoqchi edik, kech qolibmiz-da degan gaplarni
aytganlarini menga kelib aytishdi. Boshqa demak shu sayt ochishi kerak bo'lgan muassasalar, shaxslar ham demak bizni qilgan ishimizdan yaxshi bir ibrat olishib, yaxshi ish bo'lganini tasdiqlashdi. Asta-sekin bu saytga kiruvchilar ham ko'payib bordi. O'sha vaqtdagi saytni albatta tuzilishi, ishlash qobiliyati, bezaklari hozirgidan ancha farq qiladi, ya'niki sodda, nihoyatda demak boshlang'ich bir narsa hisoblangan saytlar keyinroq rivojlandi. Ana shu paytda meni yaxshi esimda bor, kiril alfbosi bilan yoziladigan o'zbek imlosida q, g, h kabi harflar, g harflari chiqmas edi. Uni o'rniga shu yumshatish belgisi, ayirish belgisi, boshqa harflar chiqardi. Shunda yozaverar edik, odamlar ham o'zlaricha tushunib, to'g'rilab o'qishaverar edi. Boshqa saytlarda ham o'zbekcha bo'lsa shunaqa holat bor edi. Lekin Abu Muslim sheriklari bilan izlab urinishdi, harakat qilishdi. Qandaydir texnik imkoniyatlarni o'ylab harakatlashib, oxiri o'sha harflarni chiqaradigan bo'lib, bizning saytimiz boshqalardan ajrab qoldi. Xo'p, men buni qanday qildilaringiz deb so'rasam, buni iloji bor ekan, topdik. Endi boshqalar ham bizga ham o'rgatinglar deyishyapti-yu, o'rgatmayapmiz degan gaplarni aytishdi. Men hazillashdim, endi bu qizg'inchilik bo'ladi. O'rgatavorish kerak, boshqalar ham o'rgansin, hamma saytlar yaxshi bo'lsin, harflar to'g'ri chiqsa chiroyli bo'ladi-da deb aytdim. Keyin boshqa saytlarda ham bu narsalar yo'lga qo'yildi, hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Albatta, birinchi bo'lganlarga doim mas'uliyat katta yuklanadi. Har bir yangilikni o'zlari o'ylab topishlari kerak, harakat qilishlari kerak. Taqlid qilib birovni qirganiga o'xshatma qilish bilan albatta yangidan o'ylab topishni o'zini ancha farqlari bor. Dastlabki paytlarda ko'proq meni kitoblarimdan olingan iqtiboslar, maqolalarimdan olingan iqtiboslar, xo'p, radioda bo'layotgan savol-javoblarni, demak, yozuvlari, shunga o'xshagan narsalar bilan sayt boyitib borildi. Asta-sekin saytga atab maqolalar yozishni ham yo'lga qo'ydik. Sekin-sekin odamlar ham o'rganishni boshladi. Avval kirishga cho'chiganlar ham bo'ldi. Bilsa ham kirmay yurganlar ham bo'ldi. Lekin alhamdulillah hamma tarafdan qo'llab-quvvatlab bu saytda mo'min musulmon insonlar uchun kerakli ma'lumotlar borligi, saytni asosiy siyori ahli sunna va jamoa aqidaviy mazhabida, hanafiy fiqhiy mazhabida, mu'tadil islomni targ'ib qilish, har qanday ixtiloflar, tushunmovchiliklar va kuch ishlatish yo'llarini targ'ib qiladigan ma'nolarga qarshilik borligini sekin-sekin odamlar bilganlaridan keyin ishonchlari yana ham ortib, savol-javoblar ko'paygandan keyin ana savol-javoblarga alohida sayt qilib, ularni deyarli qiyin bo'lsa ham tezroq javob berib, e'tiborlarini tortish, mu'minlar, musulmonlar ichida paydo bo'lgan savol turib qolmasligi, turib qolishi ko'pchilikni har xil tortishuvlarga, kelishmovchiliklarga olib keladigan holat ekanligini bilib, ana shu ko'tarilgan masalalarni tezroq hal qilish, savolga javob berish, tortishuvlarni barhamini berish ma'nosida ishlarni qilib bordik, bunga alohida e'tibor berdik. O'sha vaqtlarda mazkur savollarni Abu Muslim o'sha savollar bo'limidan hammasini ajratib olib, menga elektron pochta bilan yuborardi. Men tezroq unga javob berishni harakat qilib, javob to'liq bo'lgandan keyin qaytarib yuborardim. Yana Abu Muslim o'zi o'tirib shu savol-javoblarni hammasini o'rniga qo'yar edi. Bu juda mashaqqatli ish edi, lekin Alloh xayrini bersin, Abu Muslim bularga hammasiga sabr bilan demak harakat qildi. Saytni boshqarish, maqolalarni qo'yish, savol-javoblar masalalari. Undan keyin forum ochdi. Forum ochganda men biroz forumdagi gap-so'zlar, obi-odobliklarni ko'rib
ko'nglim tortmadi. Forumda nima keragi bor? Odamlar bu diniy masalalarni ham o'zlarini xohishicha bo'laveradigan narsa deb o'ylashib qopti. Aytayotgan gaplari juda ham beodob gaplar, shariatga to'g'ri kelmaydigan gaplar, bir-birlarini so'kishyapti, kofirga chiqarishyapti, bizni ham so'kishyapti, bu odobga to'g'ri kelmaydi-yu degan ma'noda men qarshi bo'ldim. Lekin Abu Muslim baribir shu kerak degan niyatda edi. Odob yuzasidan menga xo'p-xo'p desa ham o'sha forumni bekitmadi. Kelaverdi, kelaverdi. Mana alhamdulillah hozir 20 mingga yaqin a'zosi bor. O'sha beodoblar o'z-o'zidan chetga chiqib qoldilar. Odob, axloq, musulmonchilik, demak, muruvvati bilan savol beradigan, javob oladigan bo'lyapti odamlar. Bularning hammasi yaxshilikni dalolati. Haligi aytgan, demak, buzg'unchi fikrdagi urush, so'kish, beodoblik tarafdori bo'lganlar, demak, bu yerga kirishga o'zlari ham tortinib qolishdi. Ana shunday qilib, asta-sekin, asta-sekin o'zimiz sezib, ehtiyojni bilib, saytlarimiz ko'paya bordi. Adabiyot, tarix borasidagi saytlar tashkil qilindi. Unda asosan Abu Muslim sheriklari bilan juda katta fidokorlik ko'rsatib ishlashdi. Undan keyin yana sekin-sekin Muslimat.uz ochildi. Muslimat.uzni ham avval ochib, demak, erkaklar boshqarib, o'shani maqolalarini ham qilib yurdik. Lekin asta-sekin, asta-sekin, alhamdulillah, qizlarimiz, ayollarni o'zlari qiziqishib kelib-kelib, bugungi kunda alhamdulillah to'liq Muslimat.uz saytini o'zlari qo'lga oldilar. Ayollarga xos bezaklar bilan bezab, maqolalar ham ana shu tarzda bo'ldi. Forumlari ham bor, hamma narsasi go'zal tarzda davom etyapti. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Asta-sekin yana taqozoga qarab boshqa saytlar ochildi. Tib Islom sayti ochildi. Shunaqa bo'lib ochilib-ochilib borib-borib, mana oxiri sport to'g'risidagi saytimiz ochilib, 20 va undan ko'proq saytga ega bir muhtasham portal yuzaga keldi. Ana o'sha yuzaga kelishda albatta jamoatchilikni, faol kishilarimizni qo'shgan hissalari katta bo'ldi. Saytlar ochilgan sari saytda ishlash emas, balki faoliyat ko'rsatish, o'zining asli ishini qilib turib, bo'sh vaqtlarda saytga maqola yozish yoki texnik xizmat ko'rsatish ma'nosida tashabbuschilar mana shu savobli ishga ishtirok etib, savob olish umidida bo'lgan mu'min musulmon erkak ayollarni faoliyati nihoyatda yaxshi bir holatga keldi. Ulamolarimizni taklif qildik. Faqihlarimizga fiqh.uz sayti ochildi. Ular alhamdulillah u yerda juda yaxshi faoliyat ko'rsatib, hozirgi kunda fiqh bo'yicha eng yaxshi saytlardan biriga aylanib boryapti. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning siyratlari eng muhim manbalarimizdan hisoblanadi. Shuning uchun u zoti va barakotga bo'lgan beodobliklar, tuhmatlar, har xil vaziyatlarni hisobga olib, u kishini pok siyratlarini elga, yurtga, xalqqa yetkazish niyatida Sirat.uz sayti tashkil qilindi. Bunga mana siyratga demak mutaxassis bo'lgan domlalarimiz, olimlarimiz o'zlari bosh bo'lishdi. Hozir ham juda yaxshi bir faoliyat olib borishyapti. Yaqin oradagi mintaqada mana shunga o'xshagan saytlarni topish qiyin bo'lsa kerak degan xayoldamiz. Qur'on.uz sayti nihoyatda yaxshi bir faoliyat ko'rsatdi. Qur'onni ilohiy kitobni bandalarga tanitish, xislatlarini bilish, Qur'onni tafsiridan xabardor bo'lish, qiroatidan xabardor bo'lish, tarixidan xabardor bo'lish, Qur'onga oid ilmlardan xabardor bo'lish mana shu sayt orqali yuzaga chiqdi alhamdulillah. Keyin men o'zim ham harakat qilib, domlalarga ham iltimos qilib, ayniqsa qori domlalarga o'tgan qorilarimizni hayotlarini o'rganish,
ular to'g'risidagi xabarni xalqqa yetkazish bo'yicha ham bir tashabbus boshladik. Alhamdulillah, o'tib ketgan qoribuvalarimizdan anchalarini tarixlari tiklanib, qilgan xizmatlari, Qur'onga qilgan xizmatlari, elga yurtga qilgan xizmatlari esga olindi. Ular to'g'risidagi hayotlari to'g'risidagi ma'lumotlar qo'yildi. Endi hozir bizdan o'rganib, boshqalar ham mana shu narsaga qo'l urib yoki bizdan ko'chirib ma'lumot tarqatishga o'rganishdi. Bu albatta yurtimizda Qur'on tarixi, Qur'on xodimlari tarixini demak o'rganish bo'yicha juda savobli ish hisoblanadi. Yana alhamdulillah bu sayt Qur'on sayti rivojlanib boryapti, qiroatlar qo'yilyapti, boshqa ma'lumotlar qo'yilyapti. Hammasi yaxshilik, xayr barakadan iborat demak ishlar hisoblanadi. Biz ancha vaqt deyarlik yolg'iz o'zimiz o'zbek tilida sayt olarak xizmatni davom ettirdik. Keyinroq diniy idoramizning rahbarlari iltimos qilishib, ular ham sayt ochish niyatida ekanligi va yordam so'rashlarini demak aytishdi. Shunda diniy idorani saytini, Imom Buxoriy nomlaridagi Islom ma'hadini saytini va diniy idorani matbuot bo'limini saytini ham bizi bolalarimiz qilib ishga tushirib berishda faollik ko'rsatishdi. O'zimiz ham xursand bo'ldik, chunki safimizga yangi saytlar kelib qo'shilishi juda yaxshi ish bo'ladi. Ana shu sohalardagi ma'lumotlarga demak muhtoj bo'lgan kishilar albatta mazkur saytlarga ham kirib, u yerdan kerakli ma'lumotlarini olish, xabarlarini olish imkoni bo'ladi. Keyinroq masjidlarimizda ham sayt ochish ishtiyoqlari bo'lganda, mana Kamalon uz sayti, Navza uz sayti, Mehrob uz sayti kabi saytlarni ham bizga demak xodimlarimiz Abu Muslim boshchiligida tuzish, ishga tushirish, texnik tarafdan ta'minlash va boshqa yordamlarni berishda ham saxovat bilan faoliyat ko'rsatishdi. Albatta, bunda o'sha saytlarning asoschilari ham juda yaxshi bir ishlarni qilishdi. Saytlarimiz ko'payib qoldi. Bundan juda yaxshi bir foydalandik. Islomuz portali doimiy ravishda maqolalarini tezda almashtirib turish, yangiliklardan xabardor qilib turish, odamlarni o'rtasida ko'tarilib, yechimi topilayotgan masalalarni yechish va shunga o'xshash ishlarda demak darhol chora ko'rishi bilan ancha yaxshi bir natijalarga erishdi. Shuningdek, ijtimoiy faoliyatda ham ba'zi bir xayriya ishlarini qilishda ham tashabbuskor bo'lib chiqqanligi hammani tahsiniga sazovor ishlardan bo'ldi. Misol uchun, O'shdagi ayanchli voqealar bo'lganda bizi vatanimizga O'shdan o'zbek xalqining vakillari qochoq bo'lib kelishib, bir muddat, ozgina muddat turishganda ana o'sha kishilarga yordam berish demak talabi yuzaga keldi. Xalqimiz, hukumat hammasi birdaniga mana shu narsaga katta e'tibor berishdi. Ana o'sha vaqtda bizga ham mana shu ma'noda demak bir faoliyat uyushtirish taqozosi bo'lib qoldi. Mana esimda bor, kechqurun kechasi shomdan keyin shu xabar keldi. Keyin o'sha yordam uyushtirish kerakligi to'g'risidagi iltimoslar tushdi. Biz bir-birimiz bilan Ismoiljon markazda, men uyda, yana boshqalar boshqa joyda telefon orqali gaplashib, oxiri qarorni qilib, kechasi soat 12 da men murojaatni yozib bitirdim. Bolalar darhol u murojaatni saytga qo'yishdi. Ertasiga demak hammamiz harakat qilib, ayniqsa bolalar o'sha xayriyalarni yig'ib jo'natishga tayyorlashni boshlashdi. Bir kunning ichida 8 katta KAMAZ mashinasida yordam yuki karvoni tuzildi va kechki paytga borib menga telefon qilib, duo qiling, ta'sir hozir jo'nab ketyapmiz. Karvon tuzdik. O'sha karvonni, demak, yordamni o'sha din qardoshlarimizga yetkazish yo'lidamiz. Bizga duo qiling deyishdi. Men duo qildim.
boshqalar ham duo qilishdi. To'g'ri o'sha muhtojlarga olib borib, o'zlari tarqatib qaytishib keldi. Hamma bu yerda xursand bo'ldi. O'sha faoliyatdan mazkur xayriya ishiga hissasini qo'shganlar, xizmat qilganlar, tashabbuskor bo'lganlar hammalari nihoyatda xursand bo'lishdi. Islomuz portalini faoliyati demak ana shunday tez bo'lishi, xayrli, barakatli bo'lishini bir misoli tariqasida men bu hodisani eslab o'tdim. Alhamdulillah hozirgi kunga kelib portalni ishi yana ham yaxshilanib boryapti. Hali qilinadigan ishlar nihoyatda ko'p. Kishilar tashabbus ko'rsatib, o'z ixtiyorlari bilan beminnat Alloh subhanahu va taoloning o'zidan savob umidida bu ishda ishtirok qiluvchilar ham ko'payib boryapti. Mana bu yil Ramazon sharifda oy davomida har kuni masjidlarda xatmi Qur'on asnosida ma'ruzalar uyushtirildi. Ana shunda ham kishilar fidokorlik bilan ishlashdi. Kunduzlari roza tutib, iftordan keyin boriladigan masjidga asbob-uskunalarni o'rnatishib, urinishib, kechaning yarimigacha o'sha hodisalarni suratga tushirishib, undan keyin saharlikkacha tayyorlab, saytga qo'yib, kundaligini kundalik chiqarib turish ishi albatta oson emas. Mana shuni savob umidida, xayr barakada qildi. Xalqimiz ham nihoyatda xursand bo'ldi. Faqat O'zbekistonda yashayotgan emas, o'zbeklar emas, dunyo bo'yicha yashayotgan o'zbeklar mana shu saytga kiradiganlarni hammalari ana shu fidokorlik uchun kishilarimizga tashakkur aytdi, portalga tashakkur aytdi, portalni faollarga tashakkur aytishdi. Hatto ba'zi birlari bu shukuhli manzaralarni ko'rib, vatanga bo'lgan sog'inchimiz yana ziyoda bo'ldi. Qaytib borib biz ham o'sha yerda mana shu hodisalarda, tarovihlarda, ma'ruzalarda ishtirok etgimiz kelyapti degan dil so'zlarini ham aytishdi. Albatta bularning hammasi quvonchli narsa. Shu bilan birga mana bir necha yildan beri vatanimizda internet festivali bo'ladi. Bu festivalda alohida xizmat ko'rsatgan saytlardan saytlarni mukofotlash odat tusiga kirgan. Islom.uz portaliga oid saytlar bir qancha mukofotlarni olishdi. Misol uchun o'tgan yilgi festivalda 5 ta manimcha mukofotni olishdi birinchi o'rinlarni. Bularning hammasi saytni yoki portalni saviyasi qanchalik ekanligi, boshqa portallar yoki saytlar orasida ham ko'rinib, bilinib, hurmatga sazovor bo'lib turganini ko'rsatadi. Albatta, bu narsalarni hammasi quvonchli, xayr barakali narsalar, lekin shu bilan birga hali qilinadigan ishlar ko'p. Yana ham ishlarni rivojlantirish, sifatini yaxshilash, buni saytning faollari hammalari yaxshi biladilar. Texnik jihatdan ham, badiiy jihatdan ham, ma'naviy jihatdan ham hech bir banda yuqori cho'qqiga chiqib to'xtab qola olmaydi. Bandani sifati o'zi nuqsondan iborat, kamchilikdan iborat. Doimo shu kamchiliklarni to'ldirib borish kerak bo'ladi. Portalda ham mana shu tushuncha bor. Hamma shu tushuncha bilan yashamoqda. Bundan keyin yana olg'a yurish, yana ko'proq elga, yurtga, xalqqa manfaat berish, dinga xizmat qilib berish niyatlari bor. Siz azizlardan doimo ko'mak tilaymiz, duo tilaymiz, xayr baraka bo'lishini, nasib qilishini Allohdan so'raymiz. Biz barchani mana shu munosabat bilan tabriklash bilan birga yana o'zlarida nima ma'lumot bo'lsa, nima yozuvlar bo'lsa, ana o'shani saytga yuborib, faol ishtirokchilardan bo'lishlarini, saytdagi ma'lumotlardan bemalol foydalanishlarini tilab qolamiz. Alloh subhanahu va taolo bu 10 yillik muddatda qilingan savobli ishlarni, ajrini, savobini o'zi ko'paytirib bergan bo'lsin. Bu ishda ishtirok qilgan yaxshi niyatli insonlarning barchalarini umrlarini uzoq, rizqlarini barakali qilsin. Doimo halol pok yurishni,
dinda diyonatda mustaqim bo'lishni, siroti mustaqimda barqaror bo'lishni, Alloh subhanahu va taoloni roziligini topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga sazovor bo'lishlarini nasib qilsin. Alloh bundan keyingi bo'ladigan ishlarini avvalgisidan ming marta barakotli bo'lishini, xayrotli bo'lishini, davomli bo'lishini nasib qilgan bo'lsin. Bu azizlarimizning barchalariga o'zlari, oila a'zolari, yori do'sti, birodarlari bilan sog'lik salomatlikni ato qilsin, tinchlik, omonlikni ato qilsin, ijodiy muvaffaqiyatlarni ato qilsin. Doimo faqat yaxshilik, ezgulik, dini diyonat, islom va musulmonlar yo'lidagi xizmatlarini barakotli bo'lishini nasib qilsin. Va oxiru da'va una alhamdulillahi robbil alamin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.